Yo'q, hammaga salom. Sizlar bilan Der, bugungi videoga like va obuna bo'lishni ham unutmanglar. Hozirchalikda biza ishimizni qilib olishimiz kerak. Bizlar огород ni chopishimiz kerak va bu огород ni hozirchalikda olib olishimiz kerak. O, Ishloki, nima qilyapsan bu yerda? Ha, Der, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Nima, ko'cha ozgina sovuq ekan, a? Ha, bugun lekin issiq bo'lishi mumkin. Nima issiq? Ha, 90 gradusga chiqishi mumkin. E, boray, hazillashma, bor boshqalarga hazil kel. Yo'q, hazillashmayman. Sen ishonmasang, mendan so'rab ko'r. Merdan mer uyina borishim kerakmi? Ha, ishonmasang, men bizga shunaqa deb aytgan edi. Nima, mer shunaqa deb o'tgan edimi? Ha, yangiliklarda berishi mumkin. Ha, xo'p, Qishloki, unda men uyga bir minut kirib chiqay va sening gapingga ishonaman. Xo'p, nima? Житель dedim. Ahmoq житель, men qishloqqa, men житель emasman, o'yinchi. Ha, o'yinchisan, endi yodimga tushdi, житель yoraman. Xo'p, mayli, Qishloqi, xayr. Uyingga ket, блядь. Короче, negadir bugun issiq bo'lishi mumkin ekan, lekin ko'cha ozgina sovuq. Man bu gapga ishonmasligim kerak. Короче, mana bu kompyuterni ochib ko'ramiz. Soat hozirchalikda 7:13. Wi-Fi'im ishlayapti kerak va yangi xabarlarni ko'rishim kerak. Nima? Issiq bo'larmikan? 90 gradusga ham chiqib ketar ekanmi? What the fuck? Unda men hozirlikcha доставка qilishim kerak. Endi bizlar, короче, telefonni olishim kerak va men magazinda доставка kelishim kerak va доставка kelganimdan so'ng bu narsalar menga kelib tushadi. Hozir gaplashib olamiz. Mana, alo. Ha, jonim, nima kerak? Bugun bizani 13 qishloqda juda issiq bo'lar ekan. Ha, xabarlarda aytgan edi. Ha, menga temir kerak edi va menga temir olib kel, ikki stak. Ha, jonim, bizga pullarni tayyorlab turing. Xo'p, bo'ladi. Короче, hamma narsani доставка keldim. Короче, kelib oladi. Men ungacha kompyuter o'ynab turaman. A, yo'q. Men issiq bo'lganda menga kerakli what bu narsani hamma olyapti ekan. Qishloqlar hammasi mana bunaqa deb aytgan edi menga, bugun issiq bo'lar deb va yangiliklarda ham aytgan edi va men bu огород larni o'zimga olib olaman va qolganini merga beraman yoki hozir bermayman. Va issiq bo'lgandan keyin огород larni beraman. Hozircha огород lar menda tursin. Negadir menda ikki штук potato bor ekan va buni ham uyga ketaveraman va bu narsani yangi olgan edim. Yaxshimi? Kommentariyaga yozib ketinglar va bu огород larni hozirchalikda inventarimda turib tursin. Короче, bu narsani olamiz, pulni, bizga kerakli narsani, hamma narsani olib olamiz. Кошелёк ni ham olamiz, uni kaliti olamiz. Negadir qotyapti. Короче, mana bu narsalarni olib oldim. Hozirlikcha ozgina kutamiz. Короче, men ozgina kompyuter o'ynab o'tiraman. Ha, o'yinni ham o'ynab bo'ldim. Короче, alo, keldimi? Ha, jonim, keldim. Xo'p, hozir boraman. Xo'p. Va bu доставщик larimiz ham kelibdi, pulni ham beraveramiz. Короче, mana bu житель bo'lsa kerak. Salom. Ha, salom, sizning narsalaringizni keltirdim. Necha dollar bo'ladi? Jonim, 10 000 dollar bo'ladi. Nima? Ha, 10 000 dollar. Xo'p, hozir 10 000 dollarni beriveraman. Короче, 10 000 dollar bo'lsa, negadir 10 000 dollar bo'lsa, bu narsani hammasini 10 000 dollar bo'lsa, 52 000 dollar emasu, lekin sizga mana 10 000 dollar olib qo'ying. Ha, jonim, rahmat. Hozir bu narsani hammasini olib olamiz. Короче, bu sabzi olib olamiz, резко, резко, резко olamiz. Ha, janob, bu narsa hammasi yangi. Ha. Bugun qishlog'ingizda, короче, 90 gradusga chiqadigan issiq bir kerak. Ha, janob, issiq bo'ladigan, bugun issiq va bu narsalarni nima desam ekan, uyim ichida podval qurmoqchiman va bu podvalni tagida o'zimga baza quraman. Bu bazada tirik qolaman, короче. Xo'p, janob. Ketdim esa. Xo'p. Короче, hamma narsani olib bo'ldik. Короче, men hamma narsani qursam ham bo'laveradi. Qayerdan qursam ekan uyni? Mana bu uyni tagidan qursam ekan yoki mana bu hamma yerdagi narsalarni qurib olsam ekan yoki o'z uyimni ham oldindan qursam ekan? Короче, bilmayapman. Bizga короче, kilka kerak edi, bu narsani ichida bo'lishi kerak. Kilkamiz ham bor ekan va bu uyimizni tagidan короче, bir yerdan ko'rishimiz kerak va uyim tagidan qursam ham bo'ladi, lekin mening uyim tagidan qurmayman. Короче, mana bu magazinni oldida, magazin emas u, lekin shu uyni tagida qursam bo'ladi. Lekin bu yer qorong'u ekan va короче, shu yerda men qurib olaman. Mana bu uy, bu yerdan qurmayman. Короче, uyim tagidan qursam ham bo'laveradi. Obunachilar, videoga layk va obuna bo'lishni ham unutmanglar. Короче, mana bu yerdan quraman, mana shu yerdan hammasini qurib olaman. A few moments later. Короче, obunachilar, man bu bazani qurib oldim va biz zotlarni qo'yib chiqishimiz kerak va bu yerdan qo'yib chiqamiz. Mana bu narsani boshlab qo'yamiz. Buni qayerda qo'ysam ekan? Короче, buni shu yerga qo'yaman. Короче, mana ishlayapti. Endi bu, mana bu стульчик ni ham, buni ham qo'ysam bo'ldi va короче, mana bunaqa qo'yib olamiz. Qo'ydim va mana buni ham qo'ydim. Bu narsa menga kerakmaydi. Ho'p, mana bu yerga qo'yamiz. Mana, четкий bo'ldi. Короче, bizga kerakli narsalar mana bu narsa parik bo'ladimi o'zi? Shunaqa bo'lishi kerak. Bu narsani bizga kerakmi yo kerakmi? Issiq bo'lishi kerak, lekin biza bu narsani mana bunaqa qilib ishlatib olamiz, lekin bu ishlaversin, bizlarga havo kelib turadi, lekin o'chib turaversin. Bizga eshik kerakmadi, холодильник kerak va bizga bu холодильник ni bu yerga, yo'q, bu yerga qo'yamiz. Четко mana bu narsalarni qo'yib olamiz va bizga o'tirg'ich kerak bo'ladi. O'tirg'ichda biza shu короче, mana bu yerga qo'yamiz. Четко bo'ldiyu, четко bo'libdi va turib olamiz. Negadir jonim ketdiyu, bilmadim. Bu narsalarni ham qo'yib olishimiz kerak. Non, mana bunaqa zo'r narsalarni qo'yib olamiz. Bu mana bu yerda tursin. Bu narsani esa biza shu yerga qo'yamiz. Короче, bizga bular kerak bo'ladi. Xarbuzni ham qo'yishim kerak. Bu yerdan qo'ysam, lekin hech nima sig'maydi. Bu narsalarni menga hozirchalikda kerak emas. Bu negadir yo'q, bu narsa bizga, короче, kerak emas ekan. Shuncha pulim ketdi. Bu narsani ham qo'yib olamiz. Bizga suvlar kerak bo'ladi. Suvlarni qayerga qo'ysam ekan? Suvlarni mana bu yerga qo'ysam bo'ladi. Bizga kerakli narsalarni hozir olib olaman. Bizga yotoq kerak, kompyuter kerak, soat kerak. Hamma narsani sindirib olamiz. Короче, Wi-Fi ham kerak, televizor, sandiq kerak emas bizlarga. Yotoqni mana bu yerga qo'yamiz. Короче, bizga Wi-Fi'ni esa короче, qayerga qo'ysam ekan? Mana bu yerga qo'yaman. Bizda stullarni qo'yishimiz kerak. Nima bo'lyapti? Короче, shu yerga qo'yamiz va kompyuterni ham qo'yamiz. Mana, kompyuter ham tayyor. Mana, kompyuter ham tayyor. Короче, kompyuterni yopishimiz kerak. Qanday yopiladi? Ha, mana, kompyuter ham yopildi va bizga kerakli narsa televizorni ham bir yerga, mana bu yerga qo'yamiz. Stolni ham hozir qo'yib olamiz. Negadir zingillayapti, блядь. Ha, mana onasini ham mana bu yerga qo'yamiz. Короче, четко bo'ldi. Stolni ham shu yer nima bo'lyapti, nega? Короче, buni ham bu yerga, nima, mana bu yerga, bu yerdan qo'yishimiz kerak. Mana, shu yerdan ko'rib olishimiz ham kerak. Короче, hamma narsani tashlab ham bo'ldim. Biza 2 kun davom etadi. Bu xarbuzlarni esa biza короче, shu yerga qo'yamiz. Pomidorlarni ham qo'yamiz. Bu narsalarni esa bu yerga. 2 kun davom etishi mumkin issiq. Короче, bugun suv bo'lyapti. Mana buni ham bu yerga va eshikni ham sindiramiz. Yangi eshik qo'yishimiz kerak. Nimagadir sinmayapti. Ha, biza топор bor. Топор ni hozirchalikda olib olamiz va buni ham sindiramiz va yangi eshikni qo'yamiz. Mana bu eshikni mana bu yerga qo'yamiz va yangi eshik mana zo'r chiqdi. Ha, короче, mana kelib shunaqa narsalarni kelib oldim va biza eshikni qulflab oldik. Mana, qulflab ham oldim va juda issiq bo'lib ketyapti negadir. Короче, biza hamma narsa tayyor, suvlar ham, hamma narsa ham tayyor. Короче, bizlar yeguliklarni bu yerga qo'yishimiz kerak. Start deyapti. Yo'q, o'zimizda turaversin. Mana, hali ochganimiz yo'q. Короче, shu yerda men hozir kompyuter o'ynab o'tiraman. Mana shu yerni, kompyuterni ham yoqib qo'yaman. Negadir bu narsa bilan kirish mumkin emas va короче, mana bu narsani ham ishlatib olamiz. Yo'q, mazza kelyapman, mazza issiq bo'lib ketyapti, issiq. Короче, hamma narsa issiq bo'lyapti. Короче, issiq ham boshlandi kerak. U вообще zo'r ketyapti. U ko'cha, hech kim yo'q ko'chada, issiq bo'lyapti. Короче, ozgina bu yerda yotib.